Qattiq kuch. Davlatlar o'z maqsadlariga erishish uchun har doim ham qattiq kuchdan foydalanishi kerakmi? Albatta, bu Yo'q. g'oyani isbotlash uchun Harvard va Oksford universitetlari professori Jozef Nay yumshoq kuch atamasini fanga kiritdi. Bugun biz aynan shu kuch tomonidan yozilgan Yumshoq kuch kitobini Ming kitob tahlil loyihamizning 13-sonida sizlar bilan birgalikda tahlil qilamiz. Assalomu alaykum. Kitobni yozgan professor Jozef Nay o'zi kim? U kishi shunchaki bir universitet professori emas. To'g'ri, u kishi professor bo'lgan universitetlar Harvard va Oksford bo'lishiga qaramasdan, bu kishi boshqa tomondan mashhur bo'lgan. Ya'ni Jozef Nay AQSh mudofaa vazirining xalqaro masalalar bo'yicha sobiq yordamchisi hisoblanadi. Ya'ni bu kishi oddiy odam emas. Bu Amerika Qo'shma Shtatlari siyosatida juda ham yuqori o'rinda turgan, ya'ni 2000-yilning boshlarida yuqori o'rinda turgan inson hisoblanadi. Kitob tahliliga kirishdan oldin, kitob 2023-yilda, ya'ni meni qo'limdagi nusxasi 2023-yilda Toshkentda nashr etilganini eslatib o'tmoqchiman. Bundan tashqari, kitobni juda ham zo'r tarjima qilgan Sharqshunos tahlilchilar klubi a'zolariga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Kitobga keladigan bo'lsak, kitob 280 bet va bu umuman nima haqida qisqa qilib tushuntirib ber deyilsa, shuni aytgan bo'lardimki, kitob o'z nomi bilan yumshoq kuch. Ya'ni yumshoq kuch deb nimaga aytiladi? Yumshoq kuch bor, qattiq kuch bor. Qattiq kuch bu birorta bir davlatni o'z manfaatlarini ustun qo'ygan holda boshqa bir davlatga bostirib kirish, ya'ni qurol yo'li yoki bir pora, shunaqa yo'llar bilan o'sha davlatda o'z ta'sirini oshirishga aytiladi. Yumshoq kuch esa buni teskarisi, ya'ni diplomatik yo'llar bilan savdo-sotiq, o'sha davlatga yordam berish va masalan kino industriyasi orqali o'z davlati obro'yini ko'targan holda boshqa davlatlarga ta'sir qilish, o'z imijini ko'tarishga nisbatan aytiladi. Kitob aynan shu haqda, ya'ni yumshoq kuchning qanchalik ahamiyati haqida yozilgan. So'z boshi o'rnida Sharqshunos tahlilchilar intellektual klubi rahbari Suhrob Bo'ronov Strategik Sun-Tzu qalamiga mansub Urush san'ati kitobidan quyidagi iqtibosini keltiradi. G'alabaning eng a'losi 100 marta jang qilib, 100 marta g'olib bo'lishda emas, jang qilmasdan g'olib bo'lishdadir, deydi. Va shunga ko'ra yana o'tgan asrda Britaniya bosh vaziri bo'lgan Winston Cherchill yarim yalang'och faqir deb haqoratlagan o'sha Gandhi aynan yumshoq kuch bilan Britaniya imperiyasidan Hindistonni mustaqillikka olib chiqqanini misol qilib keltiradi. Aynan mana shu narsa yumshoq kuch deb nomlanadi. Ya'ni o'sha vaqtda Hindistonni hech qanday kuch-qudrati, ya'ni harbiy salohiyati yo'q edi, ammo shunga qaramasdan Gandhi boshchiligidagi yumshoq kuch Hindistonni mustaqil bo'lishiga sababchi bo'ldi. Kitobga to'g'ridan-to'g'ri kiradigan bo'lsak, to'g'risi kitobni o'qigan hamma buni payqaydi, ya'ni kitobda juda ham ko'p marotaba bitta sana qayta-qayta takrorlanadi. Bu 2001-yil 11-sentyabr voqealari. Kitob 2004-yilda yozilgan, ya'ni u voqealardan uncha ko'p o'tmaganda, shu sababli kitobda u to'g'risida juda ham ko'p ma'lumotlar, ya'ni ma'lumotlar emas, umuman o'sha sana ko'p tilga olinadi. Yana undan tashqari, undan keyingi o'rinda esa Iroqqa Amerikaning bostirib kirishi haqida ham ko'p narsalar yozib o'tilgan. Kitob hech qanaqa bias, ya'ni tarafkashlikdan xoli ekanligini isbotlovchi aynan mana shu fakt bor. Sababi Amerika 2003-yilda Iroqqa bostirib kirishni boshladi. Ammo kitob 2004-yilda amerikalik nufuzli inson tomonidan yozilgan bo'lishiga qaramasdan, u to'g'ridan-to'g'ri mana shu Amerikani 2001-yildan 2009-yilgacha prezidenti bo'lgan Jorj Bushning siyosatiga, ya'ni u Iroq bo'yicha olib borgan yo'liga qarshi fikr bildiradi. Ya'ni prezident buni aytgan, prezident bu qarorga keldi deb unga paxta qo'yib, qo'pol qilib aytganda, shunaqa qilmasdan, ya'ni bu fikr, ya'ni Iroqqa bostirib kirish, hard powerdan foydalanish, ya'ni qattiq kuchdan foydalanish noto'g'ri ekanligini urush boshlangandan keyin 1 yildan keyin nashr etilgan ushbu kitobida yozib o'tgan. AQSh deganda hammamizni hayolimizga xohlasak xohlamasak qanaqadir bir dunyoni qutqaruvchi qahramonlar, yana keyin uzun baland binolar va juda ham rivojlangan davlat hayolimizga keladi.
Bularning barchasi Amerikani soft power, ya'ni yumshoq kuch orqali hosil qilgan imiji hisoblanadi. Ya'ni u juda katta miqdorda pulni mana shu televideniya, ya'ni kino industriyasiga qaratdi va o'zini obro'yini juda ham yuqoriga ko'tarib oldi. Yozuvchi esa kitobda aynan mana shu narsa soft power, ya'ni yumshoq kuch bo'lishini va bu juda ham yaxshi davlat siyosatida rol o'ynashini aytib o'tgan. Qizig'i kitobda O'zbekiston haqida ham qisqacha to'xtalib o'tilib ketiladi. Shu kitobda O'zbekiston haqida ham yozilgan. Ya'ni Jozef Nay aytadiki, yumshoq kuch siyosatini demokratik davlatlardan ko'ra avtoritar davlatlarda qo'llash osonroq deydi va bunga O'zbekiston va Turkiyani misol qilib keltiradi. Ya'ni 2003-yilda AQSh o'z qo'shinlarini Turkiya orqali o'tkazmoqchi bo'lganda, bunga Turkiya parlamenti qarshi chiqishadi. Sababi Turkiya demokratik davlat bilamiz. U yerda prezident xohlasa, xohlamasa, misol uchun xohlagan ishi bo'lmaydi. Ya'ni parlament turadi bu yoqda. Parlament agar qarshilik qiladigan bo'lsa, u narsa amalga oshmaydi. Shu sababli Amerika o'z qo'shinlarini Turkiya orqali olib o'ta olmagan. Xuddi shuni teskarisi sifatida avtokratik davlat sifatida O'zbekistonni tasvirlab, ya'ni 2003-yilda O'zbekistondagi Amerika bazasi orqali, O'zbekistonda Amerika bazasi bo'lgan. 2001-2005-yillarda Amerika bazasi bo'lgan. Shu baza orqali Afg'onistondagi harakatlarni amalga oshirish oson bo'lgan deydi. Ya'ni hech qanaqa bir to'sqinlik bo'lmagan deydi. Agar bu yoqda bir kuchli bir parlament bo'lganda o'sha vaqtda, misol uchun avtokratni xohishiga qarshi chiqib, bunga qarshilik qilgan bo'lishi mumkin bo'lardi, ammo unaqa bo'lmadi deb aytadi Jozef Nay. Menga o'xshagan Z davlat vakillari Sovet ittifoqini qanchalik kuchli, bir qudratli davlat bo'lganini biz tasavvur qila olmaymiz, chunki biz mustaqil O'zbekiston davlatida yashab katta bo'lganmiz. Lekin buni yoshi kattalar juda ham yaxshi bilishadi. Hozirgi davrda, misol uchun Amerika deyilganda, ko'zimizda oldida juda ham eng qudratli, salohiyatli, ilm-fanda eng yuqori bo'lgan davlat ko'z oldimizga keladi, to'g'rimi? Uni yonida hozir misol uchun Xitoy turibdi. Xitoy, keyin misol uchun boshqa bir Yaponiya, Koreya, Germaniya yo bo'lmasa Rossiya kabi davlatlar bo'lishi mumkin. O'tgan asrda esa, ya'ni Sovet ittifoqi mavjud bo'lgan davrda esa ikkita davlat bo'lgan. So'zsiz qaysi qudratli desa, Amerika va Sovet ittifoqi deyilgan. Bunda hech qanday shubha bo'lmagan. Hattoki 1957-yilda Rossiya birinchi Sputnik sun'iy yo'ldoshni osmonga uchirgandan keyin ba'zi Yevropa davlatlarida Sovet ittifoqi AQShga qaraganda shu osmondagi narsani o'rganish va umuman ilm-fan sohasida Amerikadan yuqori o'rinda degan tasavvur qilyapsizlarmi? Hozir Amerika qanday qaraladi dunyoda? O'sha vaqtda Yevropada Sovet ittifoqi shunday ulug', kuchli, qudratli davlat sifatida namoyon bo'lgan. Ammo yozuvchi aytadiki, Amerika keyinchalik soft powerga, ya'ni kino industriyasi, mana shu o'zini madaniyatini yoyishga ko'p e'tibor qaratdi sovetlarga qaraganda. Shu sababli va boshqa bir qancha sabablar, bu albatta kichkina sabablardan biri, boshqa sabablar orqali u o'zib ketdi va mutlaq dunyoni eng qudratli davlatiga aylandi deydi. Kun.uz, Qalampir, Daryo.uz va Ozodlik radiosi birinchi sanab o'tilgan 3 ta nashriyotlar bilan, ya'ni internet nashrlari bilan Ozodlik radiosi o'rtasida qanday farq ko'ramiz? Tabiiyki, ko'pchilik global miqyosdagi yangiliklar uchun o'zimizni nashrlar ko'proq xolis degan fikrni bildirishadi. Sababi, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, Ozodlik radiosi Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan, ya'ni u tomonidan moliyalashtiriladigan. Ozodlik radiosi xohlasa xohlamasa Amerikadagi minus tomonlarni ochiq olib chiqa olmaydi. Shunga o'xshash tarzda Jozef Nay aytadiki, CNN, Fox News va boshqa Amerikada non-profit, ya'ni notijorat bir qancha nashrlar bor. Mana shu nashrlarning mavqei Voice of America, ya'ni Amerika ovozi kabi Amerika tomonidan moliyalashtiriladigan nashrlarga qaraganda ko'proq, balandroq nufuzga ega deydi. Chunki ularda baribir bias, ya'ni
ya'ni mana shu Ozodlik radiosi va Voice of Americalarda ko'proq mana shu Amerika siyosatiga yon bosish, qarashish kabi nuqtalar borligi sababli ko'proq odamlar mana shu notijorat, ya'ni non-profit organization mana shunaqa nashriyotlarga ko'proq ishonchlari bor deydi. Endi boya hard power, ya'ni qattiq kuch haqida ham gapirib o'tdik. Hard power deganda endi biror davlatni kuch bilan bosib olish yo bo'lmasa o'zini bir siyosatini o'sha davlatga kuch orqali o'tkazish, harbiy yo'l orqali o'tkazishni aytdik. Lekin yozuvchi aytadiki, har doim ham kuchli harbiy quvvat hard power, ya'ni qattiq kuchga misol bo'la olmaydi. Aynan kuchli harbiy quvvatdan soft power yo'lda ham foydalanish mumkin. Ya'ni soft power, yumshoq kuch yo'lda ham foydalanish mumkin. Qanday qilib? Masalan, urush bo'lmayotgan vaqtda birorta mana shu davlatlar bilan qo'shma, misol uchun, harbiy mashqlar o'tkazish mumkin. Kuchli davlat qo'shma harbiy mashqlar o'tkazish mumkin, yo bo'lmasa ko'ngilli xizmatchilar berish mumkin, tinchlikparvar xizmatchilar o'sha yerga harbiylarni yuborish mumkin. Shu orqali o'sha davlat bilan bu soft powerga kiradi, aloqalarni mustahkamlash mumkin deb aytadi Jozef Nay. Ya'ni bundan xulosaki, harbiy kuch to'laligicha faqat hard power, ya'ni qattiq kuch emas, bundan yumshoq kuch sifatida ham foydalanish mumkin. G'oyalarni amalga oshirish uchun sarflangan $1 bombalar ishlab chiqarish uchun sarflanadigan $100 tengdir. Bu gapni Federal aloqa komissiyasi sobiq raisi Newton Minow aytib o'tgan. Bu nima degani? Ya'ni yozuvchi aytadiki, agar deydi, mana shu harbiy xarajatlarga davlat ajratayotgan miqdordan 100% ommaviy diplomatiyaga qaratadigan bo'lsa, ajratadigan bo'lsa, bu mana shu davlatni resurslari, davlatni mana shu kuchini karrasiga oshirib yuboradi deydi. Va bunga misol qilib bu yoqda, misol uchun AQSh, Fransiya, Yaponiya kabi bir necha davlatlarni mudofaaga ajratgan va ommaviy diplomatiyaga ajratgan mana shu xarajatlarni 2001-yillarda ajratgan xarajatlarni misol qilib keltiradi. Masalan, AQSh 2002-yilda mudofaa uchun $347 milliard ajratgan ekan. Ommaviy diplomatiya uchun esa 1 milliarddan ozroq ko'proq sarflagan ekan. Bu degani AQSh mudofaaga ommaviy diplomatiyaga qaraganda 347, ya'ni 300% dan ko'proq miqdorda pul ajratgan. Agar o'sha pullarni, misol uchun 300 ommaviy diplomatiyaga 1 milliard emas, 3 milliard ajratganda, ya'ni bu soft powerga kiradi. Shuni ko'proq pul ajratganda, bu Amerika uchun yaxshiroq bo'lishi mumkinligini aytadi. Hozir albatta Amerika mudofaasi 347 milliard emas, o'tgan yilgi mudofaa xarajatlari 996 milliard deb belgilandi, ya'ni deyarli $1 trillion tashkil etyapti. Lekin ommaviy diplomatiyaga qancha ajratgan, bundan xabarim yo'q. Yana keyin Jozef Nay aytadiki, ma'lumotlarni noxolis yoritish, o'sha ma'lumotlar berayotgan kanal, misol uchun joylashgan, misol uchun orqasida turgan davlatni imijiga juda katta ta'sir ko'rsatadi deydi. Va buni Reuters agentligi 2003-yilda nemislardan olgan so'rovnomalari asosida tushuntirib beradi. Ya'ni 2003-yilda Reuters agentligi nemislardan 2001-yil 11-sentyabr voqealarini kim uyushtirgan degan savolga 30%, e'tibor qiling, 30% bu Amerikani o'zini ishi bo'lishi mumkin deyapti. Tasavvur qilasizlarmi? Nima uchun unday deyapti? Sababi 2001-yil 11-sentyabr voqealaridan keyin Amerikadagi shu ommaviy axborot vositalari, ovlar juda ham ko'p to'g'ri bo'lmagan, ya'ni manbasi aniq bo'lmagan, noxolis bo'lgan bir qancha yolg'on ma'lumotlarni tarqatib yuborgan ediki, uni ko'rgan nemislar, albatta nemislar u ahmoq emas, yaxshi xalqi, to'g'ri qarab xulosa qiladigan xalq, o'shalar bu noxolis bo'lgan ma'lumotlarni ko'rib, demak Amerika hamma ma'lumotlarni ham to'g'ri chiqarmas ekan, demak 11-sentyabr voqealarini ham uni o'zi tashkil qilgan bo'lishi mumkin degan fikrga keladi. Va shu sababli Jozef Nay aytadiki, mana shu noto'g'ri ma'lumot berish, noto'g'ri axborot tarqatish davlatni imijiga ta'sir ko'rsatib, uni o'ziga qarshi ishlab qolishi mumkin
deydi. Va shu joyda kitob tahlilini ham o'z nihoyasiga yetkazamiz. O'ylaymanki, yuqorida berib o'tgan 7-8 ta nuqtalarimdan kitob umuman nima haqida yozilganini bilib oldinglar. Buni meni maqsadim ham shu edi. Ya'ni maqsadim kitobda nima haqida yozilganini sizlarga tahlil qilib yetkazib berish edi. O'ylaymanki, kitob tahlil sizlarga yoqdi. Yoqqan bo'lsa, videoga like bosinglar, kanaliga obuna bo'linglar. Kitob yoqqan bo'lsa, kitob sotib olinglar. Keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr, sog', omon bo'ling. Assalomu alaykum.